Bolalar, hormanglar. Assalomu alaykum. Oranglarda Arzi klubga obuna bo'lganlar bo'lsa, sovg'a berib ketar ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men yangilar arafasi, hammanglarda zaryadga o'chganmi? Telefon berib yuborardim ularga. Va alaykum. Afsus. Alaykum. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Voy, shirinligini bilani. Qani, ko'rsatingchi. Так. Voy, aka, obuna bo'lmagan ekansiz-ku. Bosib qo'ying. Va obuna bo'lganlardan ishoning, turmush o'rtog'iga shunaqa dahshat sovg'am bor edi. Mayli, ikkita farzandingizga hozir menda bitta sovg'a bor. Endi oddiyroq bo'lsa ham, mana. Mana. 5 5 5 tashlab qo'ying, 5 tashlab. Oppa. 5. Assalomu alaykum. Qani, ko'ringchi. Mana turibdi. Voy, obuna bo'lmagan ekansiz-ku. Ey, nima bo'lyapti?